Qandayin kunlarda yulduz bo'lding charog'on, eng qorong'u tunlarda. Suhbat qildik goh shodon, goh hazin unlarda. Eng oliy baxtim mening onajonim she'riyat, topgan toj taxtim mening jonajonim she'riyat. Senga she'r bitdim bu kun, qiyosingni topmadim aslo. Shoirlar bor o'z yurting butun olam aro atagan tanho. Ular she'ri uchdi ko'p yiroq, qanotida kumush diyori. Bir o'lka bor dunyoda biroq, bitilmagan dostondir bori. Faqat ojiz qalamim manim, O'zbekiston vatanim manim. O'tmasman hech yaxshilikni izlab, topolmasam chekmasman alam, o'tirmasman ertaklar so'zlab, musallo deb yormasman qalam. Ko'klamingdan olib sururni, dovruq soldi ustoz Olimjon, G'afur G'ulom tuygan g'ururni, qilmoq mumkin dunyoga doston. Olis tarix qadamim manim, O'zbekiston vatanim manim. Kechmishing bor chindan ham uzoq, ilg'ay olmas barchasin ko'zim, maqtamasman mozingni biroq, o'tmishingni o'ylayman bir zum. Zabtga olib keng Osiyoni, bir zum chiqdi mag'rur Damangar, 2,5 asr dunyoni zir titratdi ulug' jahongir. Aytgin, bugun u manim, O'zbekiston vatanim manim. Ko'z oldimdan kechar asrlar, ko'z ko'z etib nuqsu chiroyim, sarson etgan necha asrlar, topolmasdan tug'ilgan joyim. Amerika sehrli diyor, uxlar edi Kolumb ham hali, dengiz ortin yoritdi ilk bor Beruniyning aql mash'ali. Kolumbda bor alamim manim, O'zbekiston vatanim manim. Bobolardan so'zladim, ammo bir zot borkim, baridan suyuk, buyuklarga baxsh etgan daho ona xalqim o'zingsan suyuk. Sen o'zingsan eng suyumli noni, o'zi yemay o'g'ilga tutgan, sen o'zingsan farzandlar shonin, asrlardan o'pchib o'tgan. Ona xalqim, jon tanim manim, O'zbekiston vatanim manim. Bosh ustingdan o'tdi ko'p zamon, o'tdi budda, o'tdi Zardushta, har uchragan nokasi nodon ona xalqim yoqangdan tutdi. Seni Chingiz g'azabga to'lib yo'qotmoqchi bo'ldi dunyodan. Jaloliddin samani bo'lib sakrab o'tding Amudaryodan. Sensan o'sha samanim manim, O'zbekiston vatanim manim. Shunday shart qo'ydilar menga bir zamon: omonlik istab she'r yozma faqat. Ajabo, o'zlari taslim qilib jon, 1000 yil qa'rida sinmish mashaqqat. Goh o'ylab qolaman, kimmiz o'zi biz? Sohibi davronmi falakning guli? O'zga zabonlarga cho'kmasdan ham tiz barpo bo'lgandiki o'zbeklar tili. Dunyo degan shundayin anglab bo'lmas sir ekan, goh keng ekan, gohida tuynuksiz qasr ekan, lekin inson har doim bir hisga asir ekan. Nechun bilmovdim avval birinchi muhabbatim, parvo qilmovdim avval birinchi muhabbatim. Holbuki orzulardan judo ham bo'lganim yo'q, yulduz kabi kuyganim yo'q, oy kabi inganim yo'q, erta xazon gul kabi sarg'ayib so'nganim yo'q. Seni eslab yig'layman, birinchi muhabbatim, eslab bag'rim tig'layman, birinchi muhabbatim. Yo tilim, yo taqosi odam muhabbatga suyangay, g'ussaga botsa odam muhabbatga suyangay. Men kimga suyangayman, birinchi muhabbatim? Nido. Noloyiq kimsaning sug'orib otin, bu ishni behuda savob degaysan, u darhol eslatar kimligin zotin, mutlaqo sababsiz qamchi yegaysan. Boshqasi ko'rolmas deylik buyumni, deylik bir pulga arzimaydi hatto, qaydan olgansan deb yangi kiyimni, oyog'ingdan qarab yelkanggacha to. Makoning bo'libdi tog'lar orasi, sensan go'zallikning asli sarasi, ma'yus yuragingda ishqning yarasi. Sen ham oshiqmisan yoki ohujon, daralar qo'ynida neni istarsan? Nechun doim g'amgin, doim mustarsan, latif shijoating qayga qistarsan? Sen ham oshiqmisan yoki ohujon? Osmonda kezadi bir kema hanuz, 1000 yilki charchamas, tolmas egasi, yiroq sohillardan uzmas hech ko'zin, u najot timsoli Nuhning kemasi. Men shu kemada suzaman tanho, ko'rgandayman ne bo'lsa peshonasida, boshqa hamrohlardan farqim yo'q aslo, men faqat kemaning yukxonasida. Qaylargadir yuguraman, fig'onimdan chiqardi, yig'lama deb qo'llarimga qutqazarlar so'ng tobut. Tongda ruhsiz ko'z ochaman, quvurlar tandajon, onajonim bunday qilma, bunday qilma onajon. Axir o'zing der eding do'stlar o'ksib boshimni, endi senga bersin umr, senga bersin yoshimni. Hech kimga ziyonim tegmaydi aslo, boqsalar ko'zlari qiyolilarim, lekin maqtov kutar qushdan ham hatto mening aziz qavmim ziyolilarim. To'g'ri, bir ozgina og'izga botir, bir oz xayolparost, bir oz havoyi, bir boqsang o'zini aytadi Bobur, bir boqsang tasavvuf piri Navoiy. Ularning fe'lini o'rganmoq kerak, bu gap bab baravar hammasiga xos, gaplari bo'lsa-da tush hamda bekor, o'zlari ishonadi unga bo'lmas. Necha kunki yo'q oromim, kelolmayman hushimga onajonim kechalari kirib chiqar tushimga, qo'llarida oq yelpigich oy nurida yaltirar. Onajonim imlab meni qoshlariga chaqirar, keltirar goho beshik ko'zlarida hayajon. Yotar payting bo'ldi-ku der, kela qol der bolajon. Sezib chiqar ko'zimdan sog'inch, kelgin bahor sog'indim seni, sezilar har so'zimda sog'inch, kelgin bahor sog'indim seni, bilgandirsan holimni nihoy, tunlar menda birga yonar oy, kela qolgin kelgin bahor oy, bugun bahor sog'indim seni. Menga kabi bilan tashlasang nazar, seni ko'ngling butun, menga loziman agar dardim so'rasa, seni qandoq sevay aytguncha, men ham aziz edim, insof farzandim, bir vaqtlar xalqim elga dilband, lekin qisqa bo'ldi, dardim sandim, seni qandoq sevay aytguncha. Shundaylar bor senga lutf aylab, do'stman deya qo'lin tutarlar, lekin har zum qadaming poylab, xato qilishingni kutarlar, xato qilsang ularga bayram, yo'qsa zahru zaqqum yutarlar. Mayli jindek zarra bo'lsa ham xato qilishingni kutarlar, xatolaring kerak ularga, shoh navdangni darhol butarlar, tag'in kunni ulab tunlarga xato qilishingni kutarlar. Bir vaqtlar tug'ilgan joyim bor edi, uchsam qo'nadigan ishonchli oshin men uchun hamisha iftixor edi, bugun begonadir menga. Mehr ila muhabbat, hurmat oqibat, bilmadim qayerda bo'lmishlar g'oyib, tepalik bag'rida ko'rinar faqat otam va onamning qabri g'oyib. Kesdim, topay dedim qirdan izingni, yanog'ing darang olgan dedim, lolazorga burdim yuzimni, uchratmadim ammo o'zingni. Sen bahorni sog'inmadingmi? Uzoqlarda zalvol tog'lar, kechdi qancha intizor chog'lar, vasling menga bo'lmadi nasib, sensiz men ham bahor ham g'arib, sen bahorni sog'inmadingmi? Sen qaydan bilasan, balki yulduzlar menga sirlarini so'ylayotgandir. Sen qaydan bilasan, balki bu ko'zlar unsiz bir qo'shig'ini kuylayotgandir. Sen qaydan bilasan, balki keng olam shu mo'jaz qalbimga bo'ylayotgandir. Sen qaydan bilasan, balki meni ham kimdir qaydadir o'ylayotgandir.